Bu dünya, biz yaşayıp durgan dünya, dengizge okşaydı. Toğrağı dengiz suyu okşaydı. Bu sudan, dengiz suyu da içersiz o, çankağız basılmıydı. İçkeniz sarı çankıyız. İçkeniz sarı çankıyız. Dünyaya şunaka, istekleriyle şunaka. Kaçı erişkeniz sarı, yana erişsem de uğraz, yana erişsem de uğraz, ahır boku olas. Kutu dengiz suyunu içe vurup, içe vurup, şorla bulgeniz değil. Dünyaya mı şuna kadar? Şunun için isteklerimizde dikkatli buluşumuz gerek. Özüge tekişli bugün narsanı nefs hiç kaçan istemiydi. Bro gibi erişti. Hiç kaçan, hiçbir nefs onu istemiydi. Hatta nefs kimgedir, nümedir bir işini istese ondan kattırağını alıyordukken için verer. Hiçbir cevabı bulmayan halde bir nefse vermeydi nefs, ozu istep. Kuç şundadır, kuç nefsini boyun sündürüp ozizdeki nefsini havalı kılıştır. Nefsini bunge razı kılıştır. Dünyadaki kuraş bundan ibaret. Masalan deylik insonning jismini Imom G'azzoli aytadi, bir mamlakat kabidir. U mamlakatni podshohi ruhdir. U mamlakatni vaziri aqldir. U mamlakatni xizmatkorlari qo'llar, oyoqlar, ko'zlar, quloqlardir va u mamlakatni bir dushmani bordir, ismi nafsdir. Agarki podshoh ruh, vazir aql bilan gapni bir joyga qo'yib o düşman nefsini terbiye kılalsa bu memleket abattır. Aksi bu memleket vayrandır. Mesela közü alın incelen kıladığı adamla buladı. Yakıp yakıp kara uğradı. Ne dedi? Yoktan bu yok kara numaklı uğradı. Közü joyda turmuydu. Közü beca dedi. Şuna gel var. Közü beca bunun dedi. Umar İbn Abdülaziz'de bir gapı var iken, iki tane narsa var ki bunu ahmak ve cahilde bittesini korasan derkenler de. Bittesi o şey, közü alencaleyin buluşu. İkincisi, oylamasından cevap veriş. Oylab oturmazken de, kim oylab oturmaydı? Akıl yok. Ahmak oylamaya cevap veredi. Ve o şey, közü alencaleyin kıpturadıkken adamlar, hafli adamlar olarak. Judayam xavfli odamlar bo'ladi. Bizni raqobat qutqarmaydi, bizni mehnat qutqarishi aniqdir. Ya'ni bizni ish qutqaradi, raqobatlashish emas. Agar biz o'zimiz bilan o'zimiz raqobat qiladigan bo'lsak, insonning qanchalik o'zgarishini, o'zimizdagi o'zgarishlarni hisob kitobini qila olamiz. Nega? Chunki biz bitta odam bilan raqobatlashyapmiz, o'zimiz bilan. Agar biz o'nlab odamlar bilan raqobatlashadigan bo'lsak, biz o'zimizdagi o'zgarishni ko'ra olmay qolamiz. Bizning ko'zimizga boshqalarga nisbat olib qaraganda g'alaba bo'lib ko'ringan narsalar o'zimizga nisbat olib qaralganda mag'lubiyat bo'lishi mumkin. Bu haqida o'ylashimiz kerak. Masalan, men har doim masalan 1 yil oldingi ishim bilan bugun qilayotgan ishimni solishtiraman. Agar bugun qilayotgan ishim 1 yil oldingi holatimdan yaxshiroq bo'lsa, men demak g'alabadaman. Agar unday bo'lmasa, demak mag'lubiyatdaman, nimandir tuzatishim kerak. Qayerdadir o'zimni takrorlayapman, qayerdadir nimadir xatoim bor yani. Odamlar bor qo'lini duoga ocholmaydi. Ocholmaydi. Ishonmaydi yani. Fojia emasmi bu inson uchun? Shuning uchun bugun qo'limizni duoga ochib, Allohdan so'rash baxtiga musharraf bo'layotgan bo'lsak, mana shuni o'zi bir katta ne'mat. Berish bermaslik Alloh azza va jallaning o'zining ixtiyorida. Davlat uniki, mol uniki, mulk uniki, butun yaratilgan har narsa uniki. Biz ham unikimiz, o'zimizniki emasmiz. Biz kimmiz? Agar Allohning huzuriga odob bilan chiqa olsak, butun hayotimiz boshqacha bir tus olishi mumkin, ko'rinish olishi mumkin. Hech qachon sizning ahvolingizga o'xshamagan va yoki sizdan pastda bo'lgan odamlarni ustidan kalaka qilmaslik kerak. Haqorat qilmaslik kerakki, ustozlarimiz aytadiki, birovni ustidan kuladigan bo'lsangiz, birovni mazah qiladigan bo'lsangiz, bu dunyoda siz o'shani holiga tushmaguncha bir marta bo'lsa ketmaysiz. O'shaning uchun sahobalar birovni it deb ham so'kishdan qo'rqardiki, Alloh meni itni holiga solsa nima qilaman?
Bugün biz kimlerdir kularkenmiz, kimlerdir hakaret kılarkenmiz. Bir günü oşa hakaretimiz, oşa özümüzde, oşan da tütkenimizi evazige Allah bizde onu ahvalını tatip görüş için o halatke çürse, bizde ondan kutkaradigen yok. Bizde onday halattan kutuluşumuz mümkün bugün yegane yol. Bunday hareket kılmasligimiz, başkalarda hakaret kılmasligimiz, başkalarga pas nazar bilen karamasligimiz. Dünya bilen ahiretning misali, mashriq bilen mag'ribga o'xshaydi. Qachon ularning biriga yaqinlashsang, boshqasidan uzoqlashasan. Boshqasiga yaqinlashsang, unisidan uzoqlashasan. Agar sen menga aytsang, menga bu dunyoni bir sifatlab ber desang, men aytamanki, avvali ofat balo, oxiri yo'qlik fano bo'lgan dunyoning nimasini senga sifatlayman deyman. Haloliga hisob qilinsang, haromiga azobga qolinsa, boylar maftun bo'lsa, kambag'allar mahzun bo'lsa, holimizga voy bo'lsin. Siz ham uning yoki buning adolatiga sig'inmang. Allohning adolatiga sig'ining. Albatta dunyoda ham adolat bor. Dunyodagi adolatni ham bir vasila olarak ko'rishimiz mumkin, ammo insonlarga ishonib bir ishga bel bog'lamang. Amakidan, tog'adan, bilmam yana kimdan so'ramang. Haqiqiy istak eshigiga yuzlaning. Zero u eshikdan siz hech qachon bo'sh qaytmaysiz. To'g'ri bo'ling va Allohga sig'ining. Adolat ertami kechmi? Albatta qaror topadi. Meni tarafim sizni tarafingiz boshlangan joyda tugaydi. U kim bilan bo'lsa bo'lsin, u qo'shnim bilan bo'lsa, mening tarafim qo'shnini tarafi boshlangancha. Ayolim bilan o'tirgan bo'lsa, meni tarafim ayolim o'tirgan joyi uni tarafi boshlangan. Ya'ni farqi yo'q. Men har doim, masalan, paxtakor tarafdorlari deydi, yoki bunyodkor tarafdorlari deydi. Ya'ni har narsaning bir tarafi bor. Xuddi shunday bizda ham. Agar men yonimdagi odamni, meni tarafimni, ya'ni meni chegaramni buzishiga yo'l qo'ygan bo'lsam, aybdor menman. Agar bu dunyoda kimdir keragidan ortiq maqtayotgan bo'lsa, u bir kuni keragidan ortiq yomonlaydi. O'shaning uchun odamlarni berayotgan baholaridan men uchun Allohni berayotgan bahosi va martabasi muhimroq bo'lgani uchun odamlardan kelayotgan narsalarga diqqatli bo'laman. Maqtovlariga ham, tanqidlariga. Demak, odamlar faqat siz egallab turgan joydan yiqitish uchun ham sizni maqtashi mumkin ekan. Biz haqimizda aytilayotgan hamma yaxshi gaplar ham bizga yaxshilik sog'inib aytilmayotgan bo'lishi mumkin ekan. Yutqizish siz to'xtagan kuni boshlanadi. Yutqizishning birinchi kunidir sizni to'xtagan kuningiz. Shuning uchun to'xtamaymiz yo. To'xtamaymiz. Aksi bizni to'xtatmoqchi bo'lganlarni ham o'zimiz bilan yugurishga, yurishga majbur qilamiz. Shunaqa bo'lishimiz kerak. Gohida insonlarni yiqilishiga qo'yib berish kerak ekan. Ki turishni o'rgansin. Chunki yiqilmagan odamda turish degan tushuncha bo'lmaydi. Qo'llari issiqlarda kuymagan odamda Hojiboy Tojiboy aytgandek, ana kuyding dedi-ku. Gohida ana kuyding deyish kerak bo'lsa kerak. Atay qilmaysiz albatta. Lekin vaqt kerak insonni rivojlanib, kuch to'plab, hayotni tushunib, anglab yetishi uchun bir vaqt kerak. O'zidan talab qilinadigan bir harakatlarni bo'lishi shart. Agar hamma narsani biz muhayyo qilib beradigan bo'lsak, yoki bizga kimdir hamma narsani muhayyo qilib, tayyor holatda oldimizga qo'yadigan bo'lsa, eng birinchi biz uni qanday kelganini bilmaymiz, qanday kelganini bilmaganimiz uchun, unga qanday erishganimizni bilmaganimiz uchun, bir erishish yo'lida bir mashaqqat chekmaganimiz uchun bu narsani biz uchun hech bir qadri bo'lmaydi. Motivatsiya oldim deydi-ku. Ko'p ishlatilyapti bugun. Motivatsiya degan so'z bundan 10 yil oldin men qulog'imga chalinmagandi. Unaqa so'z yo'q edi. Oxirgi bir 2-3 yilda motivatsiya degan bir trendga chiqdi. Bir yiqilgan odam uchun yiqilgani agar unga motivatsiya bo'lmayotgan bo'lsa,
turishi uchun boshqa hech narsa unga yordam bera olmaydi. Mashinani gaziga o'xshaydi. Bir bosadi, yurib keta olmaysiz. Yurish uchun yana bitta motivatsiya kerak. Yana bir bosish kerak. Yana yurish uchun yana sizni doim nimadir yurg'izish kerak. Kim bo'lsa bo'lsin, dunyoning eng zo'r motivatorlari kelmaydimi? Uni qiladigan bittagina ishi sizni o'rningizdan turg'izish. Agar ichingizda huzun, dard, istirob, bir g'am, bir xalqning g'ami, musulmonlarning g'ami bo'lmasgan, dunyoning eng zo'r motivatori aytibman, siz o'rningizdan turg'izadi xolos. Bir qadam tashlamaysiz, bir qadam. Kunlardan bir kuni Iso alayhissalom bilan iblis, shayton suhbat qilib qoldi. Iblis aytibdiki, "Ey Iso, shu tepalikdan tasha. Ajaling yetgan bo'lsa o'lasan. Ajaling yetmagan bo'lsa o'lmaysan. Sendan nima ketdi? Har narsani taqdirga yo'yasan, har narsani bilaman deysan. Hamma narsa Allohdan deysan. Tasha shu tepalikdan. E'tiqoding rost bo'lsa, ajaling yetgan bo'lsa o'lasan, yetmagan bo'lsa o'lmaysan." Deganda Iso alayhissalom aytgan ekanlarki, "Ey iblis, men bu dunyoga imtihon qilingani kelganman. Imtihon qilgani kelgan emasman." Biz o'zimiz oid bo'lmagan joyga, o'zimiz mansub bo'lmagan joyga va yoki o'zimiz loyiq bo'lmagan joyga harakat qilar ekanmiz. Bunday noqulayliklar bizga tinchlik bermaydi. İnsan en avvalo o'zini darajasini anglashi kerak bo'ladi. Boshqalar biz har doim boshqalarning darajasini bilan qiziqamizda, uni unday, buni bunday deymiz, o'zimiz esimizdan chiqib qolamiz. Qilishimiz kerak bo'lgan ish boshqalar emas. Tinch qo'yaylik ularni. Qilishimiz kerak bo'lgan ish o'zimiz. Kurashadigan yagona odam o'zimiz. Kimnidir yoqasidan ushlash kerak bo'lsa, u bizmiz. O'zini yoqasidan ushlamay boshqalarni yoqasiga qo'l uzatayotgan odam noxolis odamdir. Har doim albatta Rabbimiz bizga mehribon, rizqimizni beradi, yo'ldoshlar beradi bizga, ulovlar beradi, makonlar beradi, yo'llar beradi. Qaysisinidir biz istaganimizdek, qaysisinidir o'zi istagandek beradi. Biz bir iymonli, e'tiqodli va albatta muhabbatli qalbida ozgina bir Allohga bo'lgan ishqini toshib yurgan biri o'laroq bizga qanday bersa shunday qabul qilamiz. Shunday yashashda davom etamiz va har doim shukrimizni har doim mo'l qilamiz, ko'p qilamiz. Bugun biz telefonni qo'limizdan olib qo'ysa chidolmay qolamiz. Internetni o'chirib qo'ysa ham chidolmay qolamiz. Televizorda pultini olib qo'ysa ham chidolmay qolamiz. Mashinada ketayotganda albatta nimadir eshitib ketishimiz kerak. Uyga borganda albatta televizor yoqishimiz kerak. Telefonimiz bo'lganda sahifalardan bir-biriga o'tishimiz kerak. Go'yoki bir muhim ish qilayotgandek his qilamiz o'zimizni. Bu yolg'on. Biz shunchaki o'zimiz bilan yuzlashishdan qo'rqamiz. O'zimiz bilan qolib, o'zimizga savollar berib, bu savollarga javob berishdan qo'rqamiz. Go'yoki bandmiz, go'yoki unga qiziqamiz, bunga unaqa emas, yo'q. Shunchaki kuchimiz yetmaydi. To'xta, ey do'stim. Abdukarim, to'xta, o'tirma bizga jo'ra. Nimaga uncha fitirchilab yursan? Darding nima seni? Tamam, nima qilmoqchisan? Oxir oqibat nima qilmoqchisan? Bugun tushunarli. Oxir oqibat nima qilmoqchisan? Har doim bir narsalarni o'zgartirish bizga yashash uchun yangi umidlar beradi. Yangi bir harakatlar uchun bizni ilhomlantiradi. Nimadir qilish kerak. Hayotda yaxshi bir ish qilish kerak. Masalan, oldin biz o'zimizni bir shaklda ovutardik. Masalan, men odamlarga yo'l ko'rsatishni masalan sog'indim. Masalan, oldin odamlar bir-biridan kechirasiz, falon joyga qanday boriladi deb so'rardi. Hozir masalan, ko'chalarda unaqa odamlar uchramaydigan bo'ldi. Bir narsalarni o'zgartirishimiz kerak. Inson olarak yaşaş için bir narsalarını o'zgartirishimiz kerak. Meni bu dünyada bir missiyam var. Nima missiya? Nimaymiş? Bir missiya. Men o'zidan-o'zi kelmaganman bu dünyaga. Meni bir missiyam var. Dostum, akalar, meni bittagina missiyam var.
Men undan boshqa missiyani tanamayman, qabul qilmayman. Men agar o'sha missiyani qila olsam, bajara olsam, qolgan hamma missiyalar pista bo'choq bo'ladi meni oldimda. Meni bitta missiyam bor. Allohga qullik qilish. Musulmonda bundan boshqa missiyasi bo'lishi mumkin emas. Agar u missiyasini bajarsa, qolgan hamma ishlar go'zal bo'ladi. Siz meni qalbimga kirmoqchisiz, ammo yo men sizni qalbingizga kirmoqchiman, ammo sizni qalbingiz Allohning qo'lidagi. Nima qilaman men bu yerdagi 60 ta odamga yoqishga urinib? Men Allohga yoqishga urinay. U sizni qalbingizga sop qo'yadi. Masalan, bir jamiyatda yomonlarni ko'payib ketayotganligi aytilsa yoki yaxshilik javobini olmayotganligi aytilsa, to'g'rirog'i yaxshilik qiluvchilar o'ylab yaxshilik qilishga majbur bo'lib qoladi. Biz jamiyatimizda hatto yaxshilik qilishdan qo'rqadigan odamlar ham bordi. Qayerdandir bu yaxshilikni qayerdan topib qilyapsan deb bir tarsaki kelib qolmasin deb yashaydiganlar ham bor. Masalan, ko'chada minglab odamlarning ichida yurayotgan paytimizda qulog'imizga uzoqdan o'zbekcha ikkita kalima eshitib qolsak, burilib qaraymiz. Nega unday qilamiz? Bu dunyoda atrofimizda yuzlab tilda yuzlab kalimalar aytilayotgan bir paytda nega biz bizga tegishli bo'lgan bitta kalimani eshitarkanmiz burilib qaraymiz? Chunki u bizni tomirlarimizda oqayapti. U bizni o'zimiz, u bizni ichimiz. U bizmiz, u til bor, biz bormiz. Bo'lmasa biz yo'q bo'lardik. Hech qachon sizni ahvolingizga o'xshamagan va yoki sizdan pastda bo'lgan odamlarni ustidan kalaka qilmaslik kerak. Haqorat qilmaslik kerakki, ustozlarimiz aytadiki, birovni ustidan kuladigan bo'lsangiz, birovni mazah qiladigan bo'lsangiz, bu dunyoda siz o'shani holiga tushmaguncha bir marta bo'lsa ketmaysiz. O'shaning uchun sahobalar birovni it deb ham so'kishdan qo'rqardiki, Alloh meni itni holiga solsa nima qilaman? Bugun biz kimlardir kular ekanmiz, kimnidir haqorat qilar ekanmiz. Bir kuni o'sha haqoratimiz, o'sha o'zimizni o'shanday tutganimizni evaziga Alloh bizni uni ahvolini tatib ko'rish uchun u holatga tushursa, bizni undan qutqaradigan yo'q. Bizni unday holatdan qutulishimiz mumkin bo'lgan yagona yo'l bunday harakat qilmasligimiz, boshqalarga haqorat qilmasligimiz, boshqalarga past nazar bilan qaramasligimiz. Bir bor ekan. Endi yaxshilik qilishdan har xil tomoni bor-da. O'tgan qaytganga ovqat berar ekan-da. Oy baxtli. Bir kosa sho'rva. Oy baxtli, bir kosa sho'rva. Bir kuni bittasi kelibdi. Bismillah demasdan sho'rvani ichibdi. Jahli chiqib endi qilishni olib kallasini olaman desa bir olim odam bor ekan. Ha? Ya buni ko'rmaysizmi? Nima qildi? Bismillah demadi. Oho. Bir kosa ovqat berib shunchami? Alloh buni 50 yildan beri boqadi, bir marta bismillah demadi. Sen bir kosa ovqat berib kallasini olaman deyapsan? Biz, ya'ni biz bir yaxshilik qilar ekanmiz, o'zimizni kimdir deb. Yo'q, bizning maqsadimiz birgina Allohga yoqish, boshqa ishimiz yo'q. Maqsadimiz qullik, zo'r qulimiz. Alloh shu qulim yaxshi qulim, yaxshi ko'ram. Bo'ldi, boshqa ish yo'q. Bir bug'doyni olib, suvga aralashtirib, non qilib yopib bo'lmaydi-ku. Uni ezish kerak bo'ladi. Un bo'lishi uchun. Keyin unga suv solib, uni mushlash kerak bo'ladi. Qizib turgan tandirga yopish kerak bo'ladi. O'sha paytgacha u xamir naqadar baxtsizman, mendan baxtsiz yo'q deb o'yladi. Keyin o'sha yerdan bir shirin bir shirmoy nonlar bo'lib o'sha yerda bo'ladi. Tushuntira olmadim, biz ham shundaymiz. To'g'ri, shunday go'zal bor holatga kelish uchun bu hayotda dadil baquvvat qadamlar tashlay oladigan biriga aylanish uchun ana shu tegirmonlarda ezilishimiz kerak bo'ladi, gohida mushlanishimiz kerak bo'ladi, bir yo'ldan o'tishimiz kerak bo'ladi. Bizga kelayotgan sinovlarga, qiyinchiliklarga mana shu nuqtadan qarasak, o'zimizga adolat qilgan bo'lamiz. Ha deb nolaveradigan, yig'loqi, qo'rqoq biri bo'lishdan Allohni o'z asrasin. Yaqinda telefonni yuziga nima yopishtiradiganlar bor, himoya. O'sha bolalarga borib, shuni yopishtirib beringlar desam, tirnoqlarini o'stirib olishibdi. Uzun-uzun tirnoq. Aytdim, bu bolalarga nega unaqa qizlar tirnoqga o'xshab tirnoq o'stirib oldi deb g'alati bo'lib tursam, keyin ular boyagi ichiga havo qolib ketgan joylarini o'sha tirnoqlar bilan chiqarishar ekanda.
Kim aytdi? Shuni bir nimasi yo'qmi? Asbobi yo'qmi? De chiqarasan, bor, lekin tirnoqday qulay emas dedi. Shuning uchun o'stiribdi. Masalan, tambur chaladiganlar yo boshqalar yo gitara chaladigan sozandalarga qarasiz, ular ham tirnoqlarini o'stirib oladi. O'sha simlarni yaxshiroq chertish uchun-da. O'sha ishi bo'lmasa u g'alati ko'rinadi. Shunday hayotda shunday bir narsalar borki, bizda ham bor. Biz uni joyida ishlata olsakgina u go'zal. Bu dunyoda insonlarni baxtsiz qiladigan narsalar bu kulfatlar deb. Hammamiz o'sha joyda rozimiz, to'g'rimi? Insonni baxtsiz qiladigan narsa bu kulfat. Eng kambag'al va eng boy odamni bir-biridan hech farq qilmaydigan bitta nuqtasi bor ekan. Bu eng kambag'ali ham kulfatdan qutula olmasgan, eng boyib ketgani ham kulfat ichida bo'lar ekan. Ikkalasini bog'lab turgan nuqta o'sha kulfat ekan. Kambag'alligi uchun kulfatdan qutula olmaydi. Boyi boyligi uchun kulfatdan qutula olmaydi. Ya'ni uning boyligidan keladigan kulfatlari bor. Buni sababi o'sha iymonida muammo bo'lsagina shunday bo'ladi. O'shaning uchun o'rta hol bo'lish har narsada, bu dunyo ishlarida ham, boshqa nimada ham bir o'rtada tura olish bu insonni baxtli bo'lishini ta'minlaydigan bir omil ekanda. Bir hukumat davlat tepasiga keladi, hech bir narsani men qila olmayman demaydi. Xalqi so'ragan har narsani xo'p qilamiz deydi. Lekin qilmaydi. Qurb yetgancha qiladi. Lekin buni biz qila olmaymiz. Bunga bizni qurbimiz yetmaydi, kuchimiz yetmaydi degan gaplarni hech qachon ishlatmaydi. Hech bitta davlatda. Dunyoni qayeriga borsiz boring, qaysi nimasiga borsiz boring, xalqi talab qilayotgan narsalarni, agar aql bovar qiladigan narsalar bo'lsa, xo'p deydi. Qilamiz deydi va hamma partiyalar, hamma siyosiy nimalar faqat va'da beradi. Qila olganini qiladi albatta, qila olmaganini qila olmaydi. O'sha biz demokratiyada eng cho'qqiga chiqqan, rivojlangan davlatlardagi hukumatlar ham doimiy xalqiga va'da berish bilan ularni o'ziga ishontirib keladi. Gohida insonlarni yiqilishiga qo'yib berish kerak ekan. Ki turishni o'rgansin. Chunki yiqilmagan odamda turish degan tushuncha bo'lmaydi. Qo'llari issiqlarda kuymagan odamda, Hojibay Tojibayev aytganday, ana kuyding dedi-ku, gohida ana kuyding deyish kerak bo'lsa kerak. Atay yiqilmaysiz albatta, lekin vaqt kerak insonni rivojlanib, kuch to'plab, hayotni tushunib, anglab yetishi uchun bir vaqt kerak. O'zidan talab qilinadigan bir harakatlarni bo'lishi shart. Agar hamma narsani biz muhayyo qilib beradigan bo'lsak, yoki bizga kimdir hamma narsani muhayyo qilib tayyor holatda oldimizga qo'yadigan bo'lsa, eng birinchi biz uni qanday kelganini bilmaymiz, qanday kelganini bilmaganimiz uchun, unga qanday erishganimizni bilmaganimiz uchun, bir erishish yo'lida bir mashaqqat chekmaganimiz uchun u narsani biz uchun hech bir qadri bo'lmaydi. Alloh bizga bergan imkoniyatlardan, kuchlardan, mansablardan foydalanib o'zimizdan kuchsizroq bo'lgan, pastroqda bo'lganlarga ziyon beramiz. Kuchimizni ko'rsatamiz, mushtimizni ko'rsatamiz va hech o'ylab ko'rmaymiz. Balki ular ham bir kun joy namozi ustida o'tirib, ko'zda yosh bilan, "Yo Rabbi, sen bergan kuchni u menga ishlatdi. Sen bergan kuch bilan menga u azor berdi. Yo Rabbi, o'zing undan kuchlisan, o'zing adolatni tiklab qo'ydingsan. Nima bo'ladi?" deb hech o'ylab ko'rmaymiz-da. O'shaning uchun boshqalarga zulm qilamiz, zo'ravonlik qilamiz. O'rningda bildingiz. Narvonni yuqoridagi pag'onasi, pastdagi pag'onasiga aytarkanda, seni derkan, hayotdagi o'rning, mavqeing, darajang mendan pastda derkan. Shuning uchun odamlar senga oyog'ini artib keyin menga chiqadi. Oradan yillar o'tibdi. Bir kun narvonni egasi kelibdi-da, narvonni teskarisiga qo'yib qo'yibdi. Boshqalar bilan munosabat qilarkan juda diqqat qilishimiz kerak-da. Fitrat nima ekanligini bilasizmi? Sizga sun'iylik nima ekanligini aytish uchun fitrat haqida so'ylashim kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har bir inson fitratda tug'iladi deganlar. Ya'ni fitrat musulmonlikdir, islomdir, ammo ota-onasi uni boshqa din bilan tarbiyalaydi. Masalan, yahudiy qilib, nasroniy qilib. Bu holni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yangi tug'ilgan hayvon bolasining quloq burni kesilganiga o'xshatganlar. Ya'ni soflikni o'zgartirishadi.
İnsanın ota-onasi ham uning fitratiga qarshi ishlarni qilishadi. Biroq fitrat, soflik, Allohga bo'lgan talpinish qalbda, ruhda g'oyib bo'lmaydi. Shuning uchun ilk dafa Qur'on oyatini eshitib inson titraydi. Namoz o'qishni bilmasa ham sajda qilishga o'zini muhtoj sezadi. Buni tan olmaslik ayni fitratga qilingan bir isyon. Agar bugun bizni atrofimizda biz tushunmayotgan, bizni qiynayotgan, bizga tinchlik bermayotgan narsalarning borligi bu bitta sabab bilan bo'ladi. Biz tirikligimiz uchun bor. Birorta qabrning ichidagilarda unday muammo yo'q. Yoki hali aqli joyiga kelmagan yoshlarda unday muammolar bo'lishi ham mumkin emas. Bizda bormi? Demak, bizda imtihon boshlanganini dalolati bu. Imtihon bo'layotganini dalolati. Biz bu imtihondan qochib qutula olmaymiz. Buni his qilib yashash har qanday kasb egasini, har qanday tirik odam uchun bu katta bir yutuqdir. Buni his qilib, doimiy his qilib, doimiy o'zini oldida o'zi hisob berib yashash bu hayotdagi eng go'zalidir. Aqlli odam azoblanib yashaydi desa ham bo'laveradi. Aqlli odam maza qilib yashaydi desa ham bo'laveradi aslida. Qaysi nuqtadan qarashga bog'liq ekanda? Qayerdan qarashga bog'liq? Masalan deylik, nohaqliklar g'olibligini ko'rsa Nohaqliklar bu dunyoda ustun bo'layotganini ko'rsa, aqlli odam albatta qiynalib yashaydi. Ayta olmayotganidan, nohaqliklarni tuzata olmayotganidan, kuchi bir narsaga yetib, bir narsaga yetmayotganligidan, oq va qorani ajrata olganidan, bu albatta bir qiyinchilik beradi. Lekin bu bizga aqlli bo'lmasi kerak degan bahona bo'la olmaydi, ya'ni aql egasi bo'lish uchun intilishga hayotni bunday qiyinchiliklari to'siq bo'la olmaydi. Kimga qachon marhamat qildik? Kimga qachon yordam uchun qo'l cho'zdik? Kimni qachon boshini siladik? Kimni qachon shunchaki eshitdik? Ya'ni bizi marhamatimiz qani? Bormi, yo'qmi? Darajasi qanaqa? Agar bizi kimdir qizg'onchiq, marhamatsiz, tor biri deb bilsa, biz bunga rozimizmi? Ham bu dunyoda, ham u dunyoda. Agar bizga bu bir axtiga vafo qilmaydigan biri edi, ishonib bo'lmaydigan biri edi va marhamatsiz biri edi deyilishiga rozimizmi? Yelkamizdagi ikkita farishta nomayi amolimizga bizni sifatlab yozayotganda bizda u sifatlarni yozishiga rozimizmi? Hamma bu haqida o'zi alohida o'ylab ko'radi. Bismillah deb boshlash nima degani? Orqamda Alloh turibdi degan. Ya'ni men suyana degan joyim Alloh degan. Allohning nomi bilan boshlayapman. Zo'ring bo'lsang oldinga ket degan. Lekin siz orqangizga Allohni olib qo'yib, qanday qilib bu yo'lda haromni, yolg'onni, xiyonatni aralashtirishingiz mumkin. Unda siz Allohga xiyonat qilgan bo'lasiz. O'shaning uchun har bitta so'zimizga diqqat qilib tashiganmiz, har bitta qadam ishonavering joyiga tushadi, tushgan joyini zirillatadi. Agar biz bismillah deb boshlab qo'yib, bu bismillahimizga o'zimiz ishonmasdan, u ishga harom daralashtirib, boshqa qilib, bu ish tabiiyki bizni tagida qolib ketamiz, chiqa olmaymiz, vayron qilamiz, o'zimizni ham, hayotimizni. Mana men degan boyagi boyvachcha odamlari ham tuxum yeydi, eng kambag'al ham tuxum yeydi. Faqat buni rosa qimmat oshpaz pishiradi. Bu nima la qilmoq, bunaqa tuzla sepib. Unisini tovodam nemdaqa pishiradi. Ikkovi ham tuxum, bittasini Marsda tovuqi tug'maganki, o'ziga sayyoradan olib kelgan yo'q-ku tuxumni. Shu o'zimiz tovuq tuqqan tuxumdi ham. Faqat endi uni boyagi puldor odam qimmat bir oshpaz nima shef-poverga pishirdi. Bunisini ikkinchisini atqamjon o'zim nemdaqa qilib qovurib yevardi. Ikkovi bir xil. Bu dunyoda bor narsa hamma uchun bordir. Boy uchun ham shu, kambag'al uchun ham shudir. Lekin uni kimdir yoqa o'tkaza oladi, kimdir o'tkaza olmaydi. Ya'ni yeydi, ichadi, yeydi, ichadi, yeydi, ichadi, bitiradi. Ikkinchisi u dunyoga o'tkazib qo'yadi. Qaysiki qiyomatda boyagi eng so'nggi chaqamni gadoga berdim, gado olib bordi, xudoga berdi kabi. Bir qishloqda bir odam yashar ekan va aytar ekanki, har narsa Allohdandir der ekan. Bu gapi, bu o'zini bunday tutishi shu qishloqdan biriga yoqmas ekan. Bo'ladi-yu odamlar sizdagi yaxshi bir narsani qabul qilish olmaydi va qasd olmoqchi bo'libdi. Bir ko'rsatay ko'ziga qani. Deb bir kuni ko'chada ketayotganda shu orqasidan debdi qarasa shu qarsilatib yuziga bir musht tushirib boyagi olhar ish Allohdan degan
adamni yerga qulatibdi. Boyagi odam g'azab bilan bir qarabdi boyagi. Har narsa Allohdan derding-ku. Unday qilib menga unday g'azablanyapsan desa, to'g'ri, har narsa Allohdan. Men shuning uchun qarayapmanki, Alloh bu mushtni kimni qo'li bilan olib kelib urganiga qarayapman. Bu sinov kim orqali kelganiga qarayapman, xolos. Har bir ziyon, har bir og'riq bir iz qoldirarkan va u izni qolgan chandiqni muallifi siz ekansiz. Va yana Alloh qalblarga qararkan va u yerda u chandiqlarni ko'rarkan va muallifi siz ekanligingizni bilarkan, bu dunyoda odamlarga ziyon berib, ya'ni eson-omon davom etib ketaveraman deb o'ylamang. Bir kuni sizni ham chandiqlarga ko'mib tashlashadi. O'shaning uchun diqqatli bo'lishimiz kerak, ayniqsa biz uchun har narsaga tayyor bo'lgan odamlar, ya'ni oila uchun, ota-ona, oila, farzandlar uchun juda diqqatli bo'lishimiz kerak. Xuddi shunday farzandlar, xuddi shunday do'stlar, xuddi shunday qo'ni-qo'shni, xuddi shunday qarindosh-urug'lar, hamma bir-biriga diqqatli bo'lish kerak. Biroz tavozili, biroz ehtirom, biroz marhamatli. Unutmasligimiz kerak bo'lgan narsa shu. Biz jismimiz juda baquvvat, juda go'zal bo'lishi mumkin, lekin u hech bir ishga yaramaydi, aql uni bezab turmasa. Hayvonlar bor juda go'zal bu olamda. Hayvonlar bor, lekin ularda aql yo'q. Ustozimizdan so'ram, sahobalardan biri Allohdan o'zini 6 marta sotib olgan. Men so'radim, domla, bu nima degan? Tushuntirdilarki, ustozimiz, inson bu dunyoga kelarkan zanjirlarni ichida bo'ladi. Zanjirlarni ichida bo'ladi. U zanjirlar uni o'sha g'aflatda ushlab turish uchundir. Butun nafsni istaklaridir, u havodir, u boshqadir u Allohdan o'zini sotib oladi. Ya'ni buni hamma har xil qiladi. U molini Allohga, 100 ta tuyani Allohni borib, molxonasi yo'qki, molxonasiga sotib qo'ysa. U nafsi bilan kurashadi, xirsi bilan kurashadi. U o'ziga tegishli bo'lgan narsalarni o'zidan chiqaradi, ehtiyoji borga beradi. Bu orqali o'zini avval boshidagi zanjirlardan ozod qiladi. Bizga kelayotgan narsalar bizga foyda bo'layotgan bo'lsa, bizni xursandchiligimizni darajasi ana o'sha foydani miqdoricha tarozini to'g'ri ushlashimiz kerak. Hech narsa uchun keragidan ortiq xursand ham bo'lmaymiz. Hech narsa uchun keragidan ortiq xafa ham bo'lmaymiz. Bir jamiyatda hamma odatlangan narsa, urfga kirgan narsa, bu to'g'ri degani emas. Agar siz unday bo'lmasangiz, bu sizni aybdor qilmaydi. Ular xato ichida turib uyalmaskan, siz haqda ichida turib nega uyalasiz? Har doim biz hayotda yasharkanmiz, xatolarimizni sharmanda bo'lishdan oldin tuzatish imkonlari beriladi bizga. Ana shu imkonlarni sezib, o'sha imkonlardan to'g'ri foydalanishimiz kerak bo'ladi. Kim nima desa ishonib qilib ketaveradigan odam bo'lishimiz kerak emas. Nega? Nimaga? Deb savollar berishimiz kerak. Savol berish uchun, to'g'ri so'rash uchun ko'p o'qishimiz kerak. Ko'p o'qishimiz kerak. Har narsani o'qishimiz kerak. Bizga berilgan 99 ne'matni ko'rmaymiz, sezmaymizda bittasi uchun baxtsiz bo'lamiz, tinchimizni yo'qotamiz. Hammamiz ham hayotda shunday yashaymiz, yura. Ne'matlarni ko'pligini bilmaymiz, ko'rmaymiz, sezmaymiz. Lekin bizga berilmagan narsalar uchun fig'onimiz falak bo'ladi. Uyqularimiz qochadi, yonimizdagilarga doim zahar sochib yuramiz, badbo'y hidlarimizni tarqatib yuramiz, yomonlik bizdan burqib turadi. Shunday qiyinchiliklar bo'lsa ham, ahvollar qanday desa, hayoti barbod bo'lib yotibdi o'zi shunaqa odam. Hech narsasi yo'q, na uyi yo'q, na joyi yo'q. Qanisa, alhamdulillah deydi. Alhamdulillah deydi, hech narsasi yo'q. Lekin Allohga hamd aytadi. Nega? Nega aytadi uni? Chunki ishonchi bor. Bu dunyoni, bu olamlarni hukmdoriga bo'yin ekkan holatda, taslim bo'lgan holatda, uni qazoi qadariga rozi bo'lgan bir holatda ichida nimasi bor? Sakinati, taslimiyati bor. Nahotki, nega, nima uchun degan savollar meni fikrimcha o'sha o'tmishdagi nimalarimdir eslatib, bu shu ichimizdagi shaytonning ishi.
o'sha bizni mahzun holatga solish uchun o'sha o'tmishda qilingan narsalarni bizga eslatavoradi, boshqa qilaveradi va buni uddalaydi. Bizning vazifamiz bir xato bo'lsa, bir yanglish o'tgan bo'lsa hayotimizda, u biz tomonimizdan buning uchun bir nadomatda bo'lishimiz va tavba qilishimiz. Agar bizga kimlardir tomonidan bo'lsa, boya aytganimdek, qo'limizdan kelsa kechirishimiz bo'ladi. Adolat mutlaqo bor, mutlaqo xatosiz ishlaydi. Biz aqlimiz sig'maydigan darajada to'g'ri. Uni to'g'riligini biz aqlimiz tasavvur ham qila olmaydi qanday darajada to'g'riligini. Ihsonlar bizga kelayotgan, yaxshiliklarimiz bizga kelayotgan yomonliklarni bir qadar to'sib turadi. Bir kuni ichimizdagi g'arazlarimiz boshimizga balo bo'lishi mumkin. Niyatlarimiz boshimizga balo bo'ladi, ham jonimizni olishi mumkin, ham sharafimizni olishi mumkin. Biri-birini sevsa, nima uchun sevadi? Masalan, men hozir Adhamdan so'rasam. Adham, onangizni nega yaxshi ko'rasiz? Mana savol beryapman. Bir sababi bormi? Sababi yo'q. Onangiz bo'lgani uchun yaxshi ko'rasiz. Hech bir sababi yo'q. Allohga bo'lgan muhabbat ham shunday bo'ladi. Hech bir sababsiz, sababi qidirilmaydi, chunki uni sababini topa olmaysiz. To'g'ri aytayapman. Xuddi shunday. Allohga bo'lgan munosabatni insonda istirob turadi, bir ayriliq istirobi turadi. Biz bir paytni o'zida u istirobni ichimizda saqlamoqchi bo'lamiz va yana ayni shu paytni o'zida bu dunyoni dabdabasiga ham oshiq. Yo unisi yolg'on, yo bunisi yolg'on. Ikkalasi bir joyda bo'lishi mumkin emas. Insoniyat sabrsizlik sababidan jannatdan quvildi va yana o'sha sabrsizlik sababidan jannatga qaytib kira olmasligi mumkin deyishadi. Lekin ustozlarimiz aytadiki, Alloh azza va jalla bandalariga kunlik sabr berar ekan. Bugungi mujodalada, bugungi kurashlarda, bugungi hayotdagi qiyinchiliklardan o'tishimiz uchun bugunga yetarli sabr aslida bizga berilar ekan, lekin biz uni bir qismini o'tmishdagi istiroblarni eslash orqali boshqa qilish, bir qismini kelajakni xavfidan qo'rqish orqali u yerda sarflab yuborib, bugungi sinovlarga dosh bera olmay qolar ekanmiz. Ibodatlarga sabrsizlik qilamiz, bilim olishga sabrsizlik qilamiz, yaxshilik qilishga sabrsizlik qilamiz. Allohni bizni o'rab turgan satr chegarasi bor va uni limiti tugab qolishi mumkin. Bir kuni uni limiti tugaydi va biz uni qachon tugashini bilmaymiz. Eng sharmandali holatimizda Allohni satr limiti tugab qolsa bizga bergani, hammani oldidanmi bo'lamiz? Sharmisor bo'lamiz, sharmanda bo'lamiz. Berkitib, xufya qilib yurgan hamma buzuqliklarimiz hammani oldiga chiqadi. Hamma undan xabardor bo'ladi. Bunday bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Niyatlarimizni to'g'rilab, ichimizni to'g'rilab, amallarimizni to'g'rilab yurishimiz kerak. Bizni kechagi ahvolimizdan bugungi ahvolimiz yaxshimi, yomonmi? Bunga qaraymiz. Borgan sari hayotimiz tuzalib boryaptimi, buzilib boryaptimi? Bunga qaraymiz. Agar tuzalib borayotgan bo'lsa, borgan sari yaxshilanib borayotgan bo'lsa, demak biz yaxshi bir holatdamiz, to'g'ri bir yo'ldamiz. Agar unday bo'lmasa, demak shukr qilishimizda, dunyoning haqiqatlarini anglashimizda, bu yerdagi vazifalarimizni anglashimizda nima bor? Muammo bor. Har bir qiyinchiliklar bizga bir imtihon bo'lib keladi va uni natijasi olarak bir mukofot ham beriladi. U mukofotlarning bir qanchasi bu dunyoda, yana bir qanchasi Alloh azza va jalla ularni bizga u dunyoda beradi. Har ikki holatda ham biz mukofotdan bebahra qolmaymiz, qachon shukr qilsak. Bir savol bermoqchiman. Biz Allohni biz uchun vaqtinchalik bergan bir makondamiz, yerdamiz. Va Alloh azza va jallani bu yerda bizni yashashimiz uchun qo'ygan buyruqlari, qonunlari, qoidalari bor. O'zimizga savol beramiz. Biz bu qonunlarga rioya qilyapmizmi? Va Allohning yeriga keldik va bu yerda istaganimiz ishni qilmoqchimiz. Agar biz kimdir uyiga borsak yo bir shaharga borsak va u yerdagi qonun qoidalarga bo'yin sunmasak jazolanamizmi? Endi nega biz Allohning yerida yashar ekanmiz? Allohni qo'ygan
buyruqları, chegaralariga amal qilmasdan yashashimiz mumkin. Ya'ni amal qilmasganmiz qanday jazodan qutulib qolishimiz mumkin? Bu haqida o'ylab ko'rasiz. Bir kuni bu dunyoni tark etmaydigandek bu yerda yashashimiz yoki o'zimizni unda tutishimiz, atrofimizdagilarga borliqqa unday munosabatda bo'lishimiz bizni ham bu dunyoni o'zida, ham erta bir kun Rabbimiz bilan yuzlashish chog'ida chiqishi bo'lmagan bir muammolarga giriftor qilish mumkin. Chunki psixologlar aytadiki, qilmoqchi bo'lgan ishingizni hech kimga aytmang. Qachongacha? Toki u muvaffaqiyatli amalga oshmagunga qadar. Shunchaki amalga oshishi ham hisobga o'tmaydi. Muvaffaqiyatli amalga oshish kerak. Ana undan keyin istagan odamingizga aytavering. U zotan u ish o'xshadi. Lekin agar siz uni hali qilmasdan turib aytarkansiz, u borgan sari nima bo'ladi? O'zini kuchini yo'qotadi. U haqida gapirarkansiz, uni go'yo qilgandek his qilasiz o'zingizni. Va bu gaplar, u nimalar, u ish haqidagi narsalar, u ishni bo'lmasligiga sabab bo'ladi deyishadi. Aslida ham shunday. Mana biz qilmoqchi bo'lgan ishlarimizni agar boshqalarga nima deydi, jar solsak, u ish o'xshamay qolishi ko'p ehtimol ko'proq. Faqat taomlantirish emas onalarning ishi. Hatto hayvon bolalari ham issiq onaga, mehrli onaga muhtojdir. Nafaqat inson, hatto hayvonlar ham. Mana bugun boqib qo'ydim, yedirib qo'ydim, ichirib qo'ydim, kiydirib qo'ydim deydi-ku ota-onalar. O'zim yemay senga yedirdim deb iddaolar qilib bolalarga nisbatan, ya'ni ularni hayotlaridagi ko'p narsalarni ularga baxsh qilganini, lekin uning javobini olmayotganini iddao qilinadi-ku. Ota-onalarning og'ziga ko'p o'rnashib qolgan gap bu. Aslida asosiysi emas ekan, taomlantirish emas ekan. Asosiysi unga mehr berish, unga muhabbat berish ekan. Uni bilmadim. Bir ona mehri deydi-ku, onani issiq bag'ri deydi-ku. Muhimi bu ekan. Albatta, jamiyatda balanti bor, pasti bor, odamlar o'rtasidagi munosabatlarda yaxshiliklar bor, yomonliklar bor, to'g'rilar bor, egrilar bor. Lekin agar qayerdadir yomonliklarini odamlar berkitishdan qo'rqmay qo'ygan bo'lsa, uyalmay qo'ygan bo'lsa, baralla aytishga jur'at topayotgan bo'lsa, u yerda bir katta muammo bor degan. Bizga berilgan narsalar o'sha bizda hozir bor narsalarni qadrga yetish orqali ularni imkoniyatlarini kengaytirish mumkin. Buni eng yaxshi yo'li ilmdir. Masalan, bir qadar ilmli odamni kuchi qo'li yetgan joy. Umuman odamlarni eng nimasini kuchi qo'li yetgan joygacha mana telefonni olaman, qo'yaman, boshqa hozir qog'oz yirtib oldim, mana nima qildim, g'ijimladim, qo'ydim, qo'lim yetgan joygacha. Yana bir odamlar borki, kuchi ovozi yetgan joygacha. Mana hozir bu xonada uzoqda o'tirganlar ham, akalarimiz ham meni eshitishyapti. Meni ovozimni ta'siri o'sha ovozim yetib borgan joygachadir. Yana ayrim ilm odamlari borki, kuchlari nigohlari yetgan joygachadir. Va Alloh yana ilmda kuchaysa, xayollari yetgan joygachadir. Xayollari yetgan joygachadir. Ikkita narsa haqida fikrlashdan to'xtamasak, bu ikkalasini unutmasak, bu hayotdagi asosiy vazifamizni unutmagan bo'lamiz. Unutilishi kerak bo'lmagan ikkita nuqta bu tug'ilish va o'lishdir. Biz yo'q edik bu olamda, hech xabarimiz ham yo'q edi. Bir qorong'ulik bor edi. Va biz bu olamga keldik. Hozir biz bu olamda bormiz. Ozgina vaqt o'tadi va biz bu olamni tark etamiz. Xuddi bizdan avvalgilar tark etgandek. Ya'ni biz bormiz, kelmaganlar bor, biz bormiz, ketganlar bor. Biz ham kecha kelmaganlar orasida edik, bugun bu yerdamiz, ertaga bu yerni tark etganlar orasida bo'lamiz. Bir davlatni o'zgarishini albatta hamma rahbar istaydi. Lekin u mansabga qo'yganlar u bor paytda bir go'zal ahvolda, u ketgandan keyin bilganini qilishadi. U rahbar ham uni
Malum bir müddet hammasını almıştırdı. Lakin bir umur onların almıştırış bile kün geçirmeydik. Ki bir cahilerde gözümüş ki mecbur olsa gerekti bu limanda. Biri çölde ketiyorsa bir harap ahvalda ikincisini korup kaptı. Su soraptı. Birader su ver, çölde piyada kap gittim. Tüyem kaçıp gitti. Dese bayağı adam şu meşiden su veremen dese şu cağıge bir düşürüp meşini hem aptı, tüyesini hem ap kaçıp kaptı. Bayağı adam kulüp üstüden. Kandayı buldu. Yani oğurluk gen. Ziyan bergen. Kandayı buldu. Meni nimamga uçtin. Fitnemge uçtin. Şimdi harb olasan bir arada. Men kutuldum ketemen deyip. Ketiyotken de bayağı yardım kımakçı bugün adam arkasından bakırıp da bir iltimasım var, bir iltimasım var de. Ne mi iltimasın var? Dese, bu kıyın işinde hiç kimse etmesin. Yani ne oldu etsem? Dese, adamlar çölde su sıkagenlerge su vermeye koyar, işanmaya koyar. Hiç narsa aslında sıkılışge, depresiye geçişge, hiçbir iş arzı mıydı? Bitti narsa bizde. Harkandı halatım, devam etiş istegi kalış gereği bizde, tamam. Yutkuzgen paytimizde hem devam etiş istegi buluş gerek. Turuşke bugün istek buluş gerek. Ve bu istek, işan orin kimgedir kastma kastıge bulması gerek. Onda etepe ne meksagem kir bizimiz. Bizi içimizdeki faydalı buluş istegi. Bizi turguzuş gerek. Hali tanımda canım varken, bu can derdim varken, men bu dertine faydalı buluş yolda. O kadar hareketli buluyor ki insanlar arkada şundak kaladı. Şunda kaladı ve bu yerde nefret bulmuyordu. Meni bir yakşılık için ayakta turguzgen narsa, yamanlık için ayakta turguzgen narsadan her daim yakşıdır. Şamal pardagi kebi urulsa ne oladı? Pardanı kımarlatadı. Gilemge kebi urulsa ne oladı? Çay kutadı. Maşallah. Barkge kebi urulsa, suge kebi urulsa, tol kılmadı. Maşallah. Bunu hamasını kim kıldı? Şamal kıldı. Lekin birge kep uruludu, onu tolkunlattı, birge keldi, uçurdu, birini çayını kotardı. Gap biz demez, gap bizni hareketlendiriyotken narsa dedi. Bizni harekete keltiriyotken narsa nima? Bizi isteklerimiz kanday buluşuge karab, o bizge kanday kelse bizde şimdi aksi. Bizi kimligimizge bağlı. Bizge bağlı. Hani biz adamlardan yardım sorayımız, gahıda. İhtiyacımız bugün de ve adamlar arasında bizge yardım veredigenler uçraydı. Bizden hem yardım soruşadı ve biz hem yardım veremiz. İmkaniyatımız derecesi de ve hama uzun yolda devam etdi. Hiç kim hiç kimden tan akımıydı, baş akımıydı. Lekin bana şu adamlarda birbirine yakşılık ulaşışını uzu katta bir hayır, yani inkar etmezlik. Adamlarını birbirine kömekleşiyotkenligini haberini eşittirişini özü bir hayır. Şimdi bunu tamamen teskerisi var. Adamlarını birbirine ziyan veriyotkenligini köprak tarkalışı avval etkenimiz yakşilikini kemeyişige sebep oladı. Albatta fikirler her daim nisbi boladı, nisbi boladı. Bizi ustozlarimiz şu masalada biraz tartışken joylarimiz bo'lgan. Qaysiki aç adam kitap okumaydı degen masala biraz nisbi masala. Çünkü tok adamda kitap okuş g'ami bo'lmaydi. Toklikni o'zini keltirib chiqaradigan muammolari bor. Albatta ochlikni o'zini ham keltirib chiqaradigan muammolari bor. Yani bunu özü yeterli mahçuman. Mesela biz talebeligimizde değerli karnımız toygenmez. Lekin hiç kaçan okuştanam toktigenmezmiz. Ne fakat mi biz derken biz dengi o şapaytdaki talebelerini nazarda tutuyapman. Balam için ne maksam bular? Balam için ne maksam bular? Dua kılı, kanak dua kılı, yaz var. Bir, cuma günü asr namazı paytı da balam için bir sorayım ben bunu, iki sorayım ben bunu, üç sorayım ben bunu. Kimden soruydu? Allah'dan soru. Yazı aladı. Niye yazı alması gerek? Başlığını aldı yazıp kirep diyor. Allah'ın karşısına yazı alıp çıksa böyle uğradı. Allah'ım, balam için ben bunu sorayım. Bir. İkincisi bunu sorayım. Üçüncüsü bunu sorayım. İkinci hafta yine başka nasıllar yazıp. Her hafta bir saat. Bir saat acırat alsak
biz onu rastlan istekli bulamız. Şu bir saatte acilat alamız mı? İçimiz yeter mi şu bir saat? Ben her hafta bir saat balalarımda fakat dua kılamam. Milyonlar sarfla olam, milyon sarflaş asadla bizde. O barda bizde. Hatta şunu yan bırak gelsek balam dua kılıyor. O ne kalmaz dostlar. Ata ona balasını ki bir nasıl istese Çin dilden istiyor. Hiç kim balası ki yalganla bir nasıl istemiyor. Çin dilden istiyor. Her nesan Allah'dan soruşumuz gerek. Bugün adamlarına sığınış derecesinde tapınıyatkenler deyim koramız. Atrafımızı ki karasak. Bu yerde biz düşünüşümüz gereği bugün narsa şu ki her narsanı Allah'dan soruşumuz gerek. Bandası denmez. Allah izin verse bandası bizge yardım kıladı. Allah şimdi buyurgen bosa şimdi boladı elbette. Eğer Allah buyurmagan bosa bandası tağıdı içige 10 dirham sab verseyem o şey 10 dirham Allah'dan sonra genge kitabıradı. Bizi kozumuzga belki bunda korunmayatken buluşu mümkün. Biz bunu hakikatlerini aynalmayatken buluşumuz mümkün. Lekin hakikat şu. Rim hükümdarlardan biri yangi tug'ilgan chaqaloqlarni onalaridan ajratib, ularni enagalariga berib, boqishni tayinlabdi va aytibdiki, hech kim bular bilan gaplashmasin, sabab shuki, bular katta bo'lgan paytda qaysi tilda gapiradi? Ibroniydami, yunondami, lotindami, arabiydami, qaysi birida gapiradi deb buni aylamoqchi bo'ldi. Va hech kim u yangi tug'ilgan bolalar bilan gaplashmadi. Bilasiz mi qaysi tilda gapirdi? Ular hech bir tilda gapirmadi. Ular vafot etdi. Hammasi. Gapirilmagan, munosabat qilinmagan har qanday odam vafot etdi. Til o qadar muhim biz uchun. Inson hech narsadan qo'rqmasligi kerak, hech narsani o'zgartirishdan qo'rqmasligi kerak. Agar u yosh bo'lsa hech qo'rqmasligi kerak. Fikrlar o'zgarishi mumkin, kelajakni ko'rmasligingiz mumkin. Bu shunchaki sizni tamballigingizdan ham bo'lishi mumkin. Men bilmayman buni sabablarini, lekin bilgan narsam shu. Hech qachon hech narsaga kechmas. Hech qachon hech narsaga kech emas. Hech qachon hech narsaga kechmas. Chunki nega hali nafas olyapmiz? Qanchada bir kun umrimiz qolgan bo'lsa ham, to'g'ri bir amalni qilishga, to'g'ri bir qadamni tashlashga kechmas. Allah azze ve celle her kimge sabırını kullik yaratıyor. Kullik. Bugünge yetedigen sabır. Ertege her narsa bir umurlu verirlerken ama sabır kullik verilir. Biz o sabırını, bizge verilgen kullik limitini bir kısmını 60'ta islam nadamat kılıp bir kısmını kelecekti mavhumligini nima buluşu hakkıdaki havatırlarımız bilen yukat koyarken biz de ki kunlik narsalarga yetmeye kaladı o sabır. Bir bala bunu eşitip kaptı da indi. Kimdir ay tuttu da onu geçti. Tilinden tapasan dıftı da indi. Tilinden tapasan dısa. Bupta deyipti o bala hem şu yaşlı giden şu gapırmaya koyuptu. Ki üdegiler hem bu gün bop kaldı şekilli gapırmaya koydu de başa kılıp. Hafa bolup yıllar ötüp gitti. Yani o paytlar adamlar ne bilen şoğullanırlar, avçılığı bilen şoğullanırdı başka. Bir avga çıkışıptı kuş atış için. Hemen şu kolurda neyze kamanı bilen kuş kıdır yaptı bir arcayda. Şu avazı çıksa da atsaydı. Şu bir kuş sayra geneken o şu kuşta atıp düşürüşüptü. Baya gibi var. Hemen doğru kıl yapman eken dipti. Bana dipti. Cim oturgen de şu hazır olmazdı şu dipti. Cim oturgen de olmazdı. Ama kuşlar cim durdu şu gapırdı. İyi gitti. Dese otası, seni tilin bağ mısın, güngmez misin? Dese, yok güngmez mi? Dese, ne işin çapaytan beri o zin güngliysen bur urgen egen kellesi gen. Mene kurduz mu? Gapır odun, menem cazayımda aldım degen. Akıllı insan kim? Nafsını o zige dost tutgen insan. Nafs bilen düşmanlaşı bu miydi? Onu dost tuta alışta hama marifet. Eğer siz onu o zige dost tuta alsayız, kim o zige ziyan vermesliği mümkün? Onu dost tutuş üçün nüme boladı? Akıl. Akıl işleş gerek. Numa dedik, akıllı insan dedik. İbn Hibban'ın gaplarını misal keltirdik. Özünü küçü yetmeyen nersiye çirenmeyin dedik. Nege çirenme yaptı? Çünkü nafsi onge kulak salı yaptı. Şunun için o akıllı. Numa kigen o nafs, o nafs boyun süngen. Ma'ruj surasida uzunligi 50 000 yılge teyin bugen bir kunda değil.
qiyomat kuniga ta'rif berilar ekan. Uzunligi 50 ming yilga teng bo'lgan bir kunda. Ya'ni qiyomat kunini uzunligi 50 ming yil. Endi bo'lamiz. Bo'lib eng ko'p 100 yil yashaydigan insonni umri bilan u 50 ming yilni hisoblaganimizda u bir kun. O'sha bir kunda oldida bizning umrimiz 3 daqiqa bo'ldi. 3 daqiqalik umr uchun 50 ming yil turish kerak bo'ladi. Biz bilgan tariximiz 2000 yil. 2000 yil. İnsan biladigan tarixi. Bugün 2021 yil. Biz aqlimiz bilan tanidiganimiz shu. U yerda aytilyaptiki, uzunligi 50 ming yilga teng bo'lgan bir kun qiyomat kunida ta'riflanyapti. U kunga nisbatan bizning umrimiz 3 daqiqa. Tilimizda shunday bir paylar borki, ta'mlarni bildiradi bizga. Olmani ta'mini, taomlarni ta'mini bilmadim. Her narsani ta'mni bildiradi. Endi faraz qiling, shu yo'q deb faraz qiling bizda. Shu bo'lmasa, nimalar bo'lmasdi? Bog'bonchilik bo'lmasdi. Hech kim meva yeyman demasdi, chunki ta'm bo'lmagandan keyin har narsa. Hech qanaqa restoranlar ochilmasdi. Osiyo yemaklari, Yevropa yemaklari, milliy taomlar degan narsalar bo'lmasdi. Bunaqa kasb, bunaqa narsaning o'zi bo'lmasdi. Inson to'g'ri kelgan narsani og'ziga solib yeb ketaveradi. Nega? Chunki ta'm biladigan narsa yo'q tilda. Nima demoqchiman? Bizda nima bo'lsa, bizga nima berilgan bo'lsa, u bir joyda bir ishga yaraydi. Bu quyosh botishini ko'rib bir fikr kelib qoldi. Bizni doim bir narsalardan ogohlantirishadi, lekin biz vaqtida unga e'tibor qilmaymiz. Keyin esimizga tushadi, bu haqida menga aytishgandi, ogohlantirishgandi. Afsus, nadomatlar bo'lsinki, o'sha vaqtida bunga diqqat qilmagan ekanman, deydi. Masalan, bizga biri aytsa, sen 60 yoshingda olamdan o'tasan va to'g'ri do'zaxga borib tushasan desa, diqqatli bo'lib qolamiz. Alloh azza va jalla bizga Qur'onda aytayapti. Agar mana shu aytganlarimni qilmasangiz, do'zaxga tushasiz, deyapti, lekin biz unga nima qilmaymiz? E'tibor qilamiz. E'tibor qilishimiz kerak. Ajib, bandalar shunday, hammamiz ham shunday. Alloh azza va jalla bizga aytayapti, rizqilardan xavotir olmanglar. Rizqilar mendadir. Ammo hamma oxirati uchun harakat qilsin, deydi. Lekin bandalar tamoman teskarisini qiladi. Qaysiki tavakkul qilish kerak bo'lgani rizq masalasini o'zim hal qilaman deb o'ylaydi. Oxirat masalasini Alloh sizlar hal qilinglar. Rizqni men hal qilaman, deyapti. Rizq masalasi zotan hal bo'lgan. Lekin biz nimagadir uni orqasidan quvamiz-da. Biz hal qilishimiz kerak bo'lgan oxirat masalasi ochiq qolib ketadi, harakatlarimiz yetarsiz day. Biz ham hayotda yasharkanmiz, ko'p narsalar bizga bog'liq deb o'ylaymiz. Biz amalga oshiramiz. Uddaliman. Yo'q. Agar Alloh topgan tutganimizga baraka bermasa, holimiz juda tang ahvolda qoladi. Qancha topsak ham. Ammo Alloh bizni topganlarimizga baraka bersa, hech tang ahvolda qolmaymiz, juda kam topsak ham. O'shaning uchun bu dunyoda hamma narsa bizni bir ojiz hisob-kitoblarimiz asosiga qurilmagan. Yaxshilik yoningizdan boshlanadi. Yoningizdan boshlaysiz. Keyin kengayasiz. Biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keldi, bir dirhamim bor dedi. Nima qilay dedi? O'zing ishlat dedi. Yana bir dirham bor dedi. Ayolingga ber. Yana bir dirhamim bor. Bolangga yana bir dirham. Qarindosh urug'ingga yana bir dirham. Qo'shningga yana bir dirham. Bilganingni qil. Ahnaf ibn Qays shunday dedi. Menda dedi 3 ta narsa bor dedi. Sizlarga buni dedi faqat ibrat bo'lishi uchun aytaman. Sultonning eshigiga bormadim deydi, meni chaqirmaguncha bormadim hech deydi. Chaqirsa boradi, chunki vojib bo'lib qoladi borish. Ikkita odamni orasiga tushmadim, o'zlari kirgizmaguncha. Va uchinchisini aytadilarki, meni oldimda o'tirib turib ketgan biror odamni orqasidan yomonlamadim. Kim bo'lsa ham, hech qachon. Aql bizga qildiradi bu ishlarni. Bu narsalarni bizga tushuntiradigan aqldir. Bizni boshqa choramiz ham yo'q. Har narsa qo'rqqan narsasidan qochadi. Ikkita holatda
banda korkan narsasi gakarap kaçadı. Birincisi, balalar, kichkina balalar anasından korksa, yana anasiga yapışar. Allah'dan korkan bandalar ham Allah'a karab yuguradı, çapadı. Yani Allah'dan korkup Allah'a kaçadı. Biz layık bo'lganimiz joygacha maqtalsak muammo yo'q. Lekin biz layık bo'lmaganimizdek maqtalsak muammoga kiramiz. Agar men cho'ntagimda 1000 so'm pul bo'lsa, men o'zimda 10 ming so'm puli bor odamdek tutishni boshlasam, 9 ming so'm qarzga kiraman. Nega? Chunki men tutganimdek ko'rinishim kerak. O'zim tutganimdek yashashim kerak. Vaholanki men o'zimda emasman. Qolgan 9 ming so'mni qayerdan olaman? Qarzga kiraman. Endi siz bunu manevi holatda tushunishga urinib ko'ring. Agar men ma'nan 1000 so'mlik odam bo'lsam, u ma'nan 10 ming so'mlik odamdek tutishni boshlasam nima bo'ladi? 9 ming so'mlik fosiq yolg'onchiga aylanadi. Qadarimizga yozilganidan qochib qutulamizmi? Xatolarimizni badalini to'lashimiz kerak bo'lsa, undan qochib qutulamiz. Qochamiz degan joni bilan to'lash mumkin. Islom dunyosi ikkita inqiroz bo'y yashadi. 12-asrlarda inqiroz yashadi. Bag'dod qo'ldan ketdi, boshqa bo'ldi, Mo'g'ullarning nimasi bo'ldi, O'rta Osiyodagi nimalar, hamma narsani yo'qotdi Islom. Bitta narsani yo'qotmadi. Nimani yo'qotmadi? Iymonini yo'qotmadi. Zarracha shubhalanmadi haqligidan. Va Islom 2-chi marta inqirozga uchrayapti 2 asrdan beri. Hozir ham biz hammamiz shubhalanib qoldik. Bugun musulmonlarda qalbida to'g'ri ekanligiga shubha bor. Biz ana shu shubhani ketqiza olmaganimiz uchun qarshi tura olmayapmiz. Inson unga bildirilmagan narsalarni bilishga intilgan kundan boshlab muammoga kiradi. Ya'ni Alloh bizga bildirgan narsalar bor, bizdan berkitgan narsalar bor. Agar biz bizdan berkitilgan narsalarni bilishga urinsak, muammoga kiramiz. Fikr tildan mi tug'iladi, til fikrdan mi tug'iladi? Birinchi til fikrning onasi mi, fikr tilning onasi mi? Nazarimda til bo'lmasa fikr bo'lmaydi. Chunki buni mikrofonligini bilmay turib, bu haqida fikr qilish imkonsizdir. Demek ki bir tilni chegarasi torayganı sarı onu kuchayib torayadi. Bir tilni imkoniyatlari qisqargani sarı u tilni gapirayotgan insonlarning ham imkoniyatlari, davlatning ham imkoniyatlari torayib boradi. O'shaning uchun biz tilimizni yaxshi o'rganishimiz kerak. Nega? Chunki bu til fikrning onasidir. Fikr bo'lmagan inson inson emas. İşanç var mı? Atrafımızdaki adamlar gibi işanamız mı? Ya onlar bizge işanışadı mı? Kendi hayatı yaşayıp geliyemiz ki bizge adamlar işanmayın. Bura onu bizge işanmasını bilip yaşayıştığı ağır narsa var mı? Bilas yanınızdaki dostiyiz sizde gəplerizge, kılıyotken işlerizge şubha bilen karaydı. Yalgancılık değil mi ayıblaşı mümkün? Bunu bilip tinç yaşayışı mümkün mü? Eğer benim hakkımda kim düşün de bilsem, ben kendi tinç yaşayayım mı? Men o'zimni qayerga qo'yaman? Bu dunyoni qayerda joyim bor meni? Ishonmasang ishonma. Ya bu nima degan gap? Nega ishonmaysan? Nega menga ishonmaysan? Nima qildim men ishonmaysan? Xiyonatmi qilganman? Aldaganman, haqingdimi yedim, omonatga mi xiyonat qildim? Nima qildim men bu hayotda? Nega menga ishonmaysan deb so'rashimiz kerakmi? Ayt menga, men tuzatay uni. Menga hamma ishonishini istayman. Menga odamlar o'ziga ishonganda ishonishini istayman. Bismillah deb boshlash nima degani? Orqamda Alloh turibdi degan. Ya'ni men suyana degan joyim Alloh degan. Allohning nomi bilan boshlayapman. Zo'ring bo'lsang oldinga ket degan. Lekin siz orqangizga Allohni olib qo'yib, qanday qilib bu yo'lda haromni, yolg'onni, xiyonatni aralashtirishingiz mumkin. Unda siz Allohga xiyonat qilgan bo'lasiz. O'shaning uchun har bitta so'zimizga diqqat qilib tashiganmiz, har bitta qadam ishonavering joyiga tushadi, tushgan joyini zirqiratadi. Agar biz bismillah deb boshlab qo'yib, bu bismillahimizga o'zimiz ishonmasdan, u ishga harom daralashtirib, boshqa qilib, bu ish tabiiyki bizni tagida qolib ketamiz, chiqa olmaymiz, vayron qiladi bizni, o'zimizni ham, hayotimizni.
Har doim bizda tanlov bo'ladi. Ikkitadan bittasini tanlash. Biz har doim o'zimizni aqlimizga tayanib tanlaymiz. Lekin bizning aqlimiz mukammal emas-ki. Bizning aqlimizda nima bor? Kamchilik bor. Hali biz yo'ldamiz va butun umrimizni u aqlimizni to'ldirish bilan o'tkazishimiz kerak. Unga majburmiz, u bizning vazifamiz. Lekin biz oldimizda ikkita bunimi, qaysi birini degan tanlov turganda bizga har doim nafsimiz aytadi qulayini tanla. Lekin u biz uchun to'g'rimi, u biz uchun foydalimi, foydali emasmi, boshqa. Endi bu tamoman boshqa masala. Qaysiki bizga ma'lum emas. Bu g'aybda ma'lum. G'ayb ilmi faqat Allohgagina ma'lum. Allohdan so'rashimiz kerak. Yo Rabbi, oldimda ikkita narsa turibdi. Qaysi birini tanlashda qarorsizman? Yo Rabbi, menga qaysi biri foydali bo'lsa, uni o'shansini yaqinlashtirgin deb duo qilishimiz kerak. Bir bug'doyni olib suvga aralashtirib, non qilib yopib bo'lmaydi-ku. Uni ezish kerak bo'ladi. Un bo'lishi uchun. Keyin unga suv solib, uni mushlash kerak bo'ladi. Qizib turgan tandirga yopish kerak bo'ladi. O'sha paytgacha u xamir naqadar baxtsizman, mendan baxtsizi yo'q deb o'yladi. Keyin o'sha yerdan bir shirin bir shirmoy nonlar bo'lib o'sha yerda bo'ladi. Tushuntira olmadim, biz ham shundaymiz. To'g'ri, shunday go'zal bor holatga kelish uchun bu hayotda dadil baquvvat qadamlar tashlay oladigan biriga aylanish uchun shu tegirmonlarda ezilishimiz kerak bo'ladi, gohida mushlanishimiz kerak bo'ladi. Bir yo'ldan o'tishimiz kerak. Bizga kelayotgan sinovlarga, qiyinchiliklarga mana shu nuqtadan qarasak, o'zimizga adolat qilgan bo'lamiz. Ha, deb nolaveradigan, yig'loqi, qo'rqoq bir bo'lishdan Alloh o'zi asrasin. Har doim biz tirik ekanmiz, tanlash imkoniyatimiz bordir. Xato deb bilgan narsani ko'r-ko'rona tanlamaydi. Bu dunyodagi hech bir narsa uchun inson u dunyosini qurbon qilmaydi. Ya'ni bir mo'minning maqsadi nima? G'olib ketish bu yerda. Agar u qilayotgan amallarimizda bizni bu g'alabamizga to'siq bo'ladigan yoki qarshilik qiladigan yoki bizni chalib yiqitadigan, yarim yo'lda aynitadigan nimalardir bo'lsa, hayotimizga harom olib kiradigan, yomonlik olib kiradigan bo'lmadim, nimalardir, undan voz kechishimiz kerak. Voz kechadi. Boshqa yo'l yo'q, chorasi yo'q. Ozginasidan voz kechay, ozginasi qolsin, ozgina sabr qilib turay. Bir kun ham bizning hayotimiz, hech kim bizga falon yil yashaysan degan emas. Har doim biz hayotda yasharkanmiz, xatolarimizni sharmanda bo'lishdan oldin tuzatish imkonlari beriladi bizga. Ana shu imkonlarni sezib, o'sha imkonlardan to'g'ri foydalanishimiz kerak bo'ladi. Kim nima desa ishonib qilib ketaveradigan odam bo'lishimiz kerak emas. Nega? Nimaga? Deb savollar berishimiz kerak. Savol berish uchun, to'g'ri so'rash uchun ko'p o'qishimiz kerak. Ko'p o'qishimiz kerak. Har narsani o'qishimiz kerak. Bizga berilgan 99 ne'matni ko'rmaymiz, sezmaymiz-da, bittasi uchun baxtsiz bo'lamiz, tinchimizni yo'qotamiz. Hammamiz ham hayotda shunday yashaymiz, yo'q. Ne'matlarning ko'pligini bilmaymiz, ko'rmaymiz, sezmaymiz. Lekin bizga berilmagan narsalar uchun fig'onimiz falak bo'ladi, uyqularimiz qochadi, yonimizdagilarga doim zahar sochib yuramiz, badbo'y hidlarimizni tarqatib yuramiz, yomonlik bizdan burqib turadi-da shunday. Gohida oldimizda kutilmagan bir muammolar chiqadi. Biz butun hayotimizni u muammolarni yechishga sarflab va oqibatida yecholmasligimiz ham mumkin. Deylik, bir sportchilar uradigan osilib turadi-yu, qum qopi. Muammoni shu deb tasavvur qiling. Urganingiz sari nima bo'ladi? Qancha qattiq urganingiz sari ketadi va shuncha katta kuch bilan qaytib kelaveradi. Har safar urganingiz sari, har safar yangi kuch bilan kelaveradi. Nima qilsa u to'xtaydi? Tinch qo'ysa. U yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi, kuchsizlashadi, sekinlashadi. Va biz indamay o'tib ketamiz oldida. Birini qo'lini nohaq kestilar. U odam nima qildi? Dod dedimi? Yo'q. Voy dedimi? Yo'q. Qo'lini oldi, kesilgan qo'lini qo'liga
indamasdan olomonni ichidan chiqdi. Yura boshladi. Shahardan chiqdi. G'ing degan yo'q, oq degan yo'q, uq degan yo'q, hech narsa demadi. Bir g'orga yaqinlashdi. G'orga yaqinlashganda u g'orda juda ko'p odamlar bor edi. U odamlarni ko'rishi bilan uvvos solib yig'lashni boshladi. Kim edi u odamlar? O adamların hammasi nohaq qo'llari kesilganlardi. İnsan o'zini dardiga o'xshagan dardmand biri bilan qarshilashganda dardini berkita olmaydi. Sof bo'lib qoladi. Unutmasligimiz kerak bo'lgan narsa shu. Biz jismimiz juda baquvvat, juda go'zal bo'lishi mumkin, lekin u hech bir ishga yaramaydi, aql uni bezab turmasa. Hayvonlar bor juda go'zal. Bu olamda hayvonlar var. Lekin ularda aql yok.